Bo'ldi, ko'zingni yum chiroqcha. Xayrli tong. Xo'sh, bugungi mavzuimiz hammaga tushunarlimi? Assalomu alaykum. Ali, senga nima bo'ldi? Axir dars tugay deb qoldi-ku. Sen hammadan oldin kelarding. Aliki. Mayli, Ali, boshqa qaytarilmasin, xo'pmi? Tezroq joyiga o'tir. Bolalar, turinglar. Qani bo'la qol. Ali, tayyormisizlar? Xo'sh, qani? Bugun kim birinchi bo'larkan? Men birinchi yoshtirib bo'ldim. Ali! Bugun men birinchi bo'ldim. Mayli, bugun sen yutding. Ali, maktabingga kech qolasan axir. Nonushtaga tusha qol, o'g'lim. Hozir dada, yana ozgina. Hozir dedim-ku. Oye, dada, choydan oldim bismillohni aytdim. Endi choy ichib bo'lgandan keyin nima deyishim kerak edi? Men bilaman. Men ham oxir chidasan-ku. Qani shirin toyim, o'zing eslachi, kecha nimani o'rgandik? Nonushta yeyman. Dadasi, men Alidan xavotir olyapman. Oxirgi paytlar u juda kech turyapti. Axir o'g'lingni bilmaysanmi? Shunchaki kechqurun ko'p kitob o'qiyapti xolos. Iya, ana o'zi ham tushdi. Assalomu alaykum, kechirasizlar, uxlab qolibman. Va alaykum assalom. Kiyinib bo'ldingmi o'g'lim? Qani nonushtangni qila qol. Kitob o'qishing albatta yaxshi, lekin har doim vaqtida yotishing kerak. Ukalaringga o'rnak bo'lgan. O'g'lim, kech ham unutma. Erta tursang uyimizga baraka kiradi. Kun bo'yi ishing ham o'ngidan kelaveradi. Xo'p, bo'ladi dadajon. Boshqa qaytarilmaydi. Dada, Ali aka bismillohni aytmadilar. Albatta aytdim, faqat ichimda. Men ham doim ichimda aytaman. Men ham. Barakalla, o'zimni bolajonlarim. Dada, oyi, endi maktabingga shoshilmasam bo'lmaydi. Nonushta qilishga ulgurmading, o'g'lim. Alhamdulillah. Tanaffus ovqatlanib olaman, oyijon. Xavotir olmang. Ha, esimga tushdi. Alhamdulillah. Barakalla. Dars boshlanib bo'pti. 1 kilometr 35 metr qoldi. Agar yursa 5 daqiqada yetib borsa bo'ladi. Xo'sh, endi kim javob beradi? Assalomu alaykum, ustoz. Senga nima bo'lyapti? Axir sen faxrimizsan-ku. Yosh ixtirochilar orasida shahar g'olibisan. Bilasizmi, ustoz, yangi ixtiroyim ustida ish olib borayotgandim. Shunga uxlab qolibman. Mayli, o'tiraver, lekin senga yarashmaydi. Va nihoyat bir necha urinishlarimdan so'ng u birinchi marta yolg'on gapirdi. Shoshma, axir u yolg'on gapirmasmidi? Yo, haqiqatdan yolg'on gapirmasdi. Lekin ayyorliklari bordi, ayniqsa ota-onasiga nisbatan. Senga yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yganman. Xo'jayin, rosa xursand bo'ladi. Do'stingdan sovg'a. Sovg'a? Do'stimdan? Ha, yaponiyalik do'stim Asukodan bo'lsa kerak. Yo'q, bu eng yaxshi ko'rishimni aytmagandim-ku. Qadrli do'stim, o'yinimizning yangi qismiga xush kelibsan. Senga yoqadi degan umiddaman. Qani ko'raylikchi? Oyel. Hoy, qayoqqa?
o'yinga yangi qurol ham qo'shibdimi? Qani tekshirib ko'raylik-chi. Oho! Chiday. Osh. G'alaba bilan tabriklaymiz. Bu bosqichda yaxshi o'tdingiz. Nimalar qilib qo'ydim? Nahotki bularni men qilib qo'ydim. Endi nima bo'ladi? Tezkor yangiliklar. Shaharda qandaydir noma'lum uchar jism yo'lovchi va binolarga hujum qilib, shikast yetkazdi. Jabrlanganlar hozircha yo'q. U tez paydo bo'lib, ko'zdan g'oyib bo'ldi. Qalay, sog'am yaxtimi? Sen bilan hali o'yinimiz tugagani yo'q. Hali juda ko'p qismlar kutyapti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أشغل بك بجدم.